Urgutdan. Urgutdan. Akalar urgutliklar. Damas Tuning Samarqandda deyilgan. Damas bizda mana tam 3.7 ni полный наворот lari, hali hay Black Panellar yo'qdi. Misol monitorlari, mana Alcantara Lacoste чехол lari, порог lari, mana barlari, hamma narsa SAM 3.7 avtotuningni olingan mana. Самый эксклюзив avto ideal torpeda чехол chalari, полный choplari. Qarindoshlar, Damas Tuning Samarqandda bugun reklama qiluvdik. Mana mashinamiz sotildi. Endi klient bizni o'zi bilan. Aka, mashina qanday? Yoqdimi sizga? Чётко mi? Yoqmay bo'ladi. Chiroyligini bo'lib turibdi. Ha, наворот lari yoqdimi? Bo'ladi. Ha, qayerdansiz? Urgutdan. Urgutdan. Akalar urgutliklar, mashina umuman qaramasdan bir xil bo'lsa bo'ldilar. Чётко mashinacha. Чехол larini ichi yoqdimi sizga? Hozirgi kundagi trendda bo'lgan o'sha yashil rangdagi чехол lar. Yoqdimi? Zinachalarichi? Havolli zinalarga o'xshagan. Balonlarichi karmetal balon. Samarqand diskasi qo'yilgan. Nasib bo'lsa, Urgutga yayradi endi bu. Hozir video YouTube'ga, Instagramga qo'yiladi nasib bo'lsa. Mashinani narxi yoqdimi sizga? Narx bo'ladi. Mana hozir shunday reklama qildik, joyida sotildi. Nechi pul oldingiz, bitta ayting. 6700 ga oldik. Ziyofat qilay endi. Ziyofat ertaga olib borgandan keyin. Bo'ldi, tamom.